Assalomu alaykum qadrdon namozxon muxlis. Omonmisiz? Sizlarni oynai jahon orqali ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman, shodman. Azizlar, sizlar ertangi, ya'ni 27-noyabrgi namoz jadvali bilan tanishmoqdasiz. Iltimos, kanalimiz yangi bo'lsalaringiz obuna bo'lib, videolarni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, o'z yaqinlaringizga yuborishda bardavom bo'ling. Albatta, bu barcha xizmatlarimiz, beminnat xizmatlarimiz siz azizlar uchun. Azizlar, bu kanalda vaqtinchalik ba'zi sabablarga ko'ra jadval chiqmay qolishi mumkin. O'sha uchun men sizlarga сообщение bo'limida Telegram kanalimda закреплить qilib qo'yaman. Bu kanalga chiqmagan jadvallar shu Telegram kanalimga albatta chiqib turadi. Boshqa YouTube kanallarimga chiqadi azizlar. O'sha uchun iltimos Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Men ertaga boshqa kanallarimda chiqarishni boshlayman namoz vaqtlarini va obuna bo'lib qo'yasizlar va yana дальше ko'rishda davom etaverasizlar. Azizlar, laykni ayamaymiz. Kanalga obuna bo'lamiz, kuzatishda davom etamiz. Salomat bo'ling.